Assalomu alaykum amaga, Mazal Shirinliklar kanalimizga xush kelibsiz. Bu safar sizlar bilan mashhur taomlardan biri bo'lgan korndok taomini tayyorlaymiz. Ishimizni esa xuddi shu shaklda sosiskalarimizni o'rtadan kesib olishdan boshlaymiz. Bir tekislikda kesib olganimizdan keyin pishloqlarni ham xuddi shu kattalikda kesib olamiz. Uzunchoq to'rtburchak shaklida kesamiz. Va chopga o'tkazib olamiz. Oldin sosiskani, keyin esa pishloqni o'tkazib olamiz. Hammasini xuddi shu shaklda. Tayyorlab olganimizdan keyin esa xamirni tayyorlab olamiz. Bunun için 3-3,5 stakan un ketadi, 2 stakan süt solamiz, 1 osh qoshiq shakar solamiz, 1 osh qoshiq tuz solamiz, yarim choy qoshiq rezerv xlorida solamiz va 1 dona tuxumni solamiz. Xamirimizni iloji boricha quyuqroq qilishimiz kerak. Shunda o'zimizga ham ishlashimizga oson bo'ladi. Xuddi shu shaklda hammasini bir xil massa bo'lgunga qadar aralashtirib olamiz. Ushbu videoda xamiri biroz suyuq ko'ringan. Suyuq ko'ringanidan keyin esa yana ozroq un soldim. Chunki iloji boricha quyuqroq xamir qilishimiz kerak. Tayyor bo'lgan xamirimizni uzunchoqroq idishga ovalamiz. Sosiskalarni botirib olganimizda oson bo'lishi uchun botirib olganimizdan keyin non urvog'iga botirib olamiz va hamma yerga yetadigan qilib bulab olamiz. Xuddi shu shaklda. Hammasini shu ketma-ketlikda tayyorlab olamiz. Tayyorlab bo'lganimizdan keyin tovamizga yog' solamiz. O'rta olovda qizarguncha pishirib olamiz. 3-4 daqiqada pishib chiqadi. Hammasini xuddi shu shaklda pishirib olamiz. Taomimiz pişdi. Juda ham mazali va yeyishli taom bo'ladi. Ketchuplar bilan yeyishimiz mumkin. Bolajonlarimizning eng sevimli taomlaridan biri hisoblanadi. Albatta hammaga tayyorlab ko'rishni tavsiya qilaman. Video retseptimiz yoqqan bo'lsa, har doimgidek like va izohlaringizni va fikr mulohazalaringizni kommentariyda yozib qoldirishingiz mumkin. Mazali shirinliklarni Instagram, Facebook, hatto TikTokda ham kuzatishingiz mumkin. Hammaga yoqimli ishtaha. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.